Britaniyadagi tartibsizliklarda ijtimoiy tarmoqlarning roli naqadar muhim bo'lgani hozirda eng asosiy savollardan bo'lib turibdi. Hukumat bu tarmoqlar orqali tarqatilgan fake, ya'ni yolg'on xabarlar ortida boshqa davlatlar turgan bo'lishi ehtimolini ham tekshiryapti. Bir hafta avval Southportda yosh qizchalarni pichoqlab o'ldirgan o'smir musulmon muhojir ekani haqidagi fake xabarni Twitter, ya'ni X platformasida Channel 3 Now nomli profil tarqatgan. Ma'lum bo'lishicha, bu sahifa YouTube'dagi shu nomli kanalga tegishli va u kanal 11 yil avval rus tilida videolar chop qilgan. Rossiya targ'ibotchisi deb ko'riluvchi Russia Today kanali ham shu yolg'on xabarni olib tarqatdi va so'ng o'zgartirdi. Mi-6 xavfsizlik xizmatining sobiq rahbari bu Putin olib borayotgan kulrang urushning bir qismi deb chiqdi. Ammo hozircha aniq dalil isbot yo'q. Ijtimoiy tarmoqlar zamonida ko'p o'ta o'ng qanot millatchilar o'z safdoshlari bilan X, TikTok, Facebook, WhatsApp va Telegram kabi tarmoqlarda osonlikcha ma'lumot ulashyapti. Telegramda ochilgan yopiq kanallarda Britaniya bo'ylab yuz bergan g'alayonlarning rejasi, ya'ni joyi, vaqtlari, hatto qochqinlar yashayotgan mehmonxonalardan tortib ularni himoya qiluvchi advokatlarning uy adreslari oldindan e'lon qilingani aytiladi. Ijtimoiy tarmoqlardagi ba'zi taniqli shaxslarning roli ham savol ostida. Xususan, Britaniya hukumati X'ning egasi Elon Musk'ning postlarini qoraladi. AQShda yashaydigan va 192 million followeriga ega Musk Britaniyada endi fuqarolar urushi muqarrar ekanini yozdi. Musk 2 yil avval X'ni sotib olganida fake ma'lumot aniqlash usullarini kamaytirib, taniqli ingliz millatchisi Tommy Robinson'ning sahifasini tiklab bergandi. Tarqatib yuborilgan Angliya mudofaa ligasi rahbari Tommy Robinson o'zi xorijda bo'lsa ham namoyishlar davrida o'zining 900 ming followerlarini da'vat qilib turdi. Ijtimoiy tarmoqlar nazorati o'zi o'ta murakkab narsa. Britaniyadagi zo'ravonlik va g'alayonlarni targ'ib qilishga qarshi qonun 1986-yilda qabul qilingan va unda hali ijtimoiy tarmoqlar yo'q edi. Onlayn xavfsizlik qonuni esa o'tgan yili qabul qilindi, lekin hali kuchga kirmadi. U yil oxirida kuchga kirsa, ijtimoiy tarmoqlardan kattaroq mas'uliyat talab qilinadi.